Assalomu alaykum. Surxondaryo olik qadirdon akalarimizni bizani yo'qlab kelishdi. Yangi mashina olib chiqishgan ekan. Mana shu komfort turingda ish qildiraman niyat qilishgan ekan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Hozir Cobalt avtomobiliga bagaj knopka qo'yganmiz. Mana bu ko'rinmaydigan joyga bagaj knopka ustunovka qilganmiz va multimedia ishlashligi uchun cruise control ishlashligi uchun knopka ustunovka qilganmiz. Knopkani yonishini ko'rishingiz mumkin. Ko'k berizoy yonib turadi. O'ng tarafda o'sha magnitofon upravleniyasi ishlaydi. Chap tarafda cruise control yoqishligi uchun knopka ishlaydi. Keyin bu avtomobilga akamizani o'zlariga maslahat berdi. Farhatskiyga borib magnitofon olib keldilar. Sherigimiz mashinada ovora olib kelib, tanlab do'konlarni maslahat berib, mana shu joyga borsangiz, xudo xolisa aldashmaydi, yolg'on ishlatishmaydi deb tavsiyalar qilib, xudo xolisa magnitofon olib keluvdilar. Magnitofonni ham blokirovkalarini yechib, chiroyli qilib, bluetooth'larni ishlatib, hammasini mikrofonlarni ham joylashtirib bitirganmiz. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib qilib berishga harakat qilamiz. Cobalt avtomobiliga magnitofonning narxini eslatib o'tamiz. O'zini shtatni radnoy zavoddan chiqadigan magnitofon, endi bu mashinada zavoddan chiqmayapti, lekin oldin zavoddan chiqqan magnitofonlar hozir bozorlarda sotiladi. 1,350,000 so'm, 1,400,000 so'mgacha holati yaxshisini, idealini olsa bo'ladi. Buni ham salafandan olib kelganlik, hech qat qirilmagan, chizilmagan, yozuvlari o'chib ketmagan, sastenasi juda ham yaxshi. Disk o'qiydi, USB-si bor, AUX o'qiydi, Bluetooth'dan narsa audio eshitsa bo'ladi. Va hokazo, va hokazo. Xo'p. Mana o'ng tarafida ovozini shu baland past qiladigan holat ishlaydi. Keyingi daroshkaga o'tkazadi, next inglizchasiga, ruschasiga sledishi, oldinga orqaga qiladi, telefon bo'lib qolsa telefonni oladi, telefonni qo'yadi va telefon bo'lmagan holatda bu kim bilan gaplashmoqchi bo'lsangiz, muzika balamiz bitta ma'noni bossanglar, zvuk включён bo'ladi, ya'ni выключён bo'ladi, o'chadi. Yana davom ettirib ketsanglar bo'ladi. Hozir cruise control'da sizlarga xohlasa ishlashini ko'rsatib o'tamiz. Mana avtomobil zavod bo'lib turibdi. Hozir akalarimizga ham bir to'la tekshirib beramiz. Anta shogirdimiz soat 10:30 bo'ldi, endi kelyapti. Chunki kechasi qolib ketgan. Ha, bu yerda tekshirsak bo'ladimi? Mana bu yerda tekshira olamiz. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Politsiyasiga boraganda qanaqa tekshiramiz? Qanaqa qilib kelgan, qilib ketishdan deysiz? Mana bundoq qilib bersa, endi qirqdan o'tsa bo'ladi. Bo'ldi, yaxshi yondi, nasi ishlayapti, cho'tki. Endi buni endi akamiz o'zlari o'sha 40 tezlikka ko'tarilgandan keyin cruise control knopkani pastga bitta bosib olsanglar, xudo xolisa ishlaydi. Ishlashligi uchun undan oldin o'sha yerdagi o'ng taraf knopkani bitta bosasizlar, tabloda oq logotip yonadi, o'sha cruise control logotipi belgisi yongandan keyin, o'sha 40 tezlikdan keyin strelkani bitta pastga bossanglar, xudo xolisa yashil bo'ladi. O'sha necha tezlikda bossanglar, o'sha tezlikni avtomobilni bo'lsa ham kompyuter orqali ushlab ketiladi. Shunaqa qilib bu avtomobilimiz ham tayyor bo'ldi. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar, chiroyli qilib bitirib berishlikka harakat qilamiz. Knopkani ham zazorlarga ahamiyat qilib chiroyli qilishlikka harakat qilganmiz. Bu avtomobilga yaxshi tushgan. Knopkani narxi o'rtacha hisobda bozorlarda 45 dollar. Ikkita prashivkani narxi hozirgi kunda sal tushirilgan, 400 ming so'm bo'ladi ikkita prashivkasi. Shunda 45 ga 400 ming so'm bo'lsa, o'rtacha hisobda 85 dollar. Buni ustunovka qilib berishdi, obshi hammasini 300 ming so'm ustunovka qilib beramiz. Joyini o'yib, joylashtirib, agar podsvetkalari boshqacha rang bo'lsa, ko'k qilib, chiroyli qilib ustunovka berishga harakat qilamiz. Menimcha hamma narsani narxini aytdik. Ma'lumot oldingiz, navbatdagi kalkulyatorda hisoblab, obshi hisobni chiqarib, kelsanglar, 1 yil kafolati bilan xizmatlarimizni qilib beramiz. Elektronik xizmatlarimizni. Rahmat.